Sulton akam operatsiya bo'lganlar. Aka, Yo, operatsiyalar yaxshi bo'ldimi o'zi? да. Banisada bo'lsangiz ko'rgani boraylikmi deyapmiz Ibo bilan. Nima mumkin emas sizga? Shashlik, Hozir taniyman, men yo'q. Energetika ham mumkin emasmi? Yo, bir hafta mumkin emas. Nima bu? Isqirtli bu. Nimaga shuncha payt olib bermagan, endi olib bergin kelib qoldi shashlik. Siz buni hidini qarang. Bitta yeb ko'rsatib berasizmi? Buni mana bunaqa yeydi buni qarang. Mana. Piyozi bilan bundan olinadi bu qarang. Tvar bola ekansan. Hali kulminatsiya oldinda. Mana bu Sulton akamning shlankalari qatingizgadir ulangan a bu. Yechib ko'rsatmayman-ku. Pochkalarida tosh bor edi, o'shani oldirdilar. Ha, demak, мужской operatsiya demak. Demak, siz bellaringizni mana bunaqa, mana bunaqa qila olmaysiz, to'g'rimi? Yo'q. Sizga yana bitta zo'r sovg'am bor. Kamillaxon kiravering. Bular sizga alohida. Alohida bular sizga. Nima nima? Riplan. Nima? Nima? Yo'qol. Mana bu yerda oruvlar bormi? Biz chiqib turamiz biza. Kiring, siz bu yoqqa kiring. Keyingi hafta qayerda bo'lasiz? Voy voy voy, hozir bir kunga gaplashilgan, aka. Ko'zingizdan yosh oqib, tomosha qilib turing, biza ketdik. Siz shu yerda qolib turing, Kamila 2-3 soatda ketaverasiz uyga, xo'p?